Hammaga salom, bolalar. Bugun sizlar bilan men Prokus Uz. Bugun videomiz qanday? Azizga 4 versiya. To'qon. Bu yoqqa kiyimlaring qo'yib qo'ysalaring bo'ladi ekan. Bu yoqqa mashina. Aslida buni bosib qo'yish, bittasi tekin ekan. Ha, ashuni almashtirib kiyimni qo'yib qo'ysa bo'lar ekan. Mana shapkalar, yuz ko'rinishini ham surib paltosini servis qilib qo'yamiz. Mana belgilaymiz. Ko'rasizlar, mana servis bo'lsa qarang. Orqa oynasi teshilgan. Va bu yog'i kartalar degan qo'shilgan ekan. Yerga like va obuna bosib qiziq joylarni ko'rsataman mana. Birinchi kirganlaringda ko'p narsa berar ekan sizlarga, 50 tami drop beraverar ekan. Shu droplar ishlab chiqdim men. Keyin Mr. Ismaildan bitta videosini ko'rib, 3-4 versiyani yuklasa anaqa qilar ekan. Hamma narsasi oq bo'lar ekan, mana. Grafikaga ham o'tay mana. Hamma joy oq. Xulli hamma joyni oq ko'rsatar ekan. Hech qanday ozgina ko'zlarni og'ritadi-ku, lekin yaxshi. Bu taraf mana shu avtomat qo'yganda orqasini qizarmaydigan qilib qo'ygan eng yomon bo'libdi. Lekin yaxshi, mana yoqqa mashina qo'yiladi. Wifi sarflash kerak ekan. Bitta alohida tekinga ham qilib bermas ekanda. Bitta kiyim tekinga bo'lar ekan, qolgani tekinga bo'lmas ekan. Ko'ryapsizlar? Shunaqa bu tomoni ustaxona, laboratoriyada hech qaysi safar yo'q, lekin ana DP1 qo'shilibdi, ana S1 mana shunida DP deb. Короче, bitta qo'shilibdi. Hozir mana qaranglar, eng bitta menga yoqmagani detskiy qilib qo'yibdi tugmalarni. Qaranglar, o'tirishini. O'tirish bunaqa, otish bunaqa, yonga qarash bunaqa qilib qo'yibdi. Yugurishni bunaqa. To'g'ri, yaxshi taraflari ham bor ekan, lekin detskiy qilib qo'yibdi. Mana shuni yoqmabdi, qaranglar. O'zi cho'tki bo'lib turuvdi, 4.2 versiya. 4.2 da qolavermabdi, kapalaklardan ham ketdik. Mana o'zi hamma joy yaxshi edi-ku. Hamma joy yaxshi edi. Bu 4.3 versiya keldi, hamma joy barbod qildi. Eng yaxshi tomoni mana bunaqangi perik voucher bor-ku 4.3dagi. Bitta bossalaring mana ko'ryapsizlar, 15 dagi mana 20 qaranglar, eng zo'r 20 olsalang bo'ladi mana shunaqa dropdan qaranglar, 20 ta, 20 ta. Bittasi 15 ming, mana buni qaranglar 100 ta. Bittasi 15 ming, 100 ta olasizlar. Juda ham mazza. Shunaqa joyga mazza qildim keyin. Eng mazza qilgan joyim qani? Kiyimlar bo'ladi. Hozir bo'ldi. Bunday kiradi. Mana kiyimlarga o'tasizlar, mana 530 ga turibdi mana. Kim tanidi mana shuni? Mana ko'klar, mana 9000 ga olsalang bo'ladi, mana 9000 ga. Bu anu ko'klar deb ya sabziranglar, squadlar bo'ladi, shular. Eng qizig'i mana hot-dog bor, qaranglar. Hot-dogni qaranglar, 2400 ga beraveryapti mana shu hot-dogni. Shunday zo'r narsalar hozir ancha arzon bo'lib ketdi. Keyin lednik oldindan yaxshi emas, bunaqaga o'tib ketibdi lednik mana. Qaranglar, bunaqa, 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 bunaqa chiqadi mana. Ichida lednik ham bor, lednik hali ketmagan lekin. Ochib olinglar. Mana bu ham bor, akam ham bor, mashinalar ham. Mana yaxshi, bunisi sal yaxshiroq bo'lgan. Buni ana lednik ham yaxshi ketib qolmabdi. Chunki хотя бы tushsa mana ularda kam tushadi-da. Masalan, men o'ynadim, qaranglar. Bitta bu bunga sakrar ekan, bunga sakrar ekan, buni ishtonga sakrar, ishton bu bir kun sakrar shunday tepaga qarab ketaverar ekan, bunday bo'lib. Shunday bo'lar ekan. Lednik to'rni mana shunaqa. Tachamiz. Hech narsa bermadi. Aytaman, bunaqa droplar ko'rsa orqa ekranim oynasi singan bo'lib turar ekan. Kim mana 4.3 versiyani yuklab olinglar. Qanday yuklayman desalaring, ana Telegram kanal ko'rdimmi? Qaranglar bolalar. Nomi esimda qolmadi hozir, qaranglar, mana yerda. Mana. Ana kardinalga o'xshaydigan. Mana, YouTube kanaliga kiraylik. Qaranglar. Bo'lmay kiramiz. Kecha ko'ruvdim-ku men. Ana shumida. Salom hammaga, sizlar bilan yana Sardor Gang. Mana Sardor Gang, ana shu Telegram kanaliga o'tsalaring, ana shu yerda bor ekan, o'zi yuklab olasizlar. Men ham kecha yuklab o'rnatdim. Sizlarga ana birinchisi drop bergan menga eng yoqqani bo'ldi. 50 ta drop berar ekan. Mayda kristallarni berar ekan, lekin maza qilib ishlatdim. Endi men ham maktabga ketishim kerak. Soat ham 11:08 bo'ldi. Hammaga xayr, bolalar. Bugun sizlar bilan Prox uz bo'ldim. Like va obunani bosib qo'yinglar.